Mandarinni po'chog'i. Suhrob jo'ramni taniysanmi? Sal серьёзный bo'ling. Hazil. Endi ozgina серьёзлashadigan bo'lsak, jonim, bu haftani boshi bilan san bilan Maldivga ketamiz. Sohil bo'yida ikkalamiz qo'l ushlashib. Lekin Nusrat? Ya, dili qalaysan? Zakonimizsan? Uydagilar yaxshimi? Zo'r. Ko'rinmay ketdingiz. Yuribmiz mehnatda, ishda, ish dili. Uyga kelmay qo'ydingiz. Yo'q, o'tamiz, vaqt bo'lib обязательно o'tamiz. Bachalaring yaxshimi? Zo'r. Ha, uydagilarni so'ra, обязательно salom aytib qo'y, ha, Dilijon? Yo'qolib ketmang. Yo'qolib ketadilar. Между прочим, biza bu hafta Maldivga ketamiz. Ha. Yo'q, endi. Mayli, men bezovta qilmay bo'lmasa. Mayli, aytinglar uyga. Xo'sh. Buni menga qanday tushuntirmoqchisiz endi? Hey, san mayli, unga qanday tushuntiraman? Xotinim edi u.